Chiening birinchi marta borgan? Duest. Salom alaykum, biz apa ochavering. Yuram bilan keldim. Navro'z bayram bo'lib qoldimi? Gulni nima qolding? Gulni nima qolding? Endi ko'ngli bormi deyman? Kelinglar. Apa bu. Anonaqan. Birinchi marta. Bola bola to'y bola. O'zingdan ketma. Shanga sekin tarbiyalaysan. Ne yas qilibsanmi? Ne yasqilibsan? Qurukka bitta san qolgansan, tushundingmi? Sanam bu ishni qilishing kerak. Bugun san erkak bo'lasan, tushundingmi? Tushundingmi? Kerak master. Kerak. Kerak. Kering. Apa jo'man bo'lim. Havo, havo, ya havo, yoro.